yomg'ir bilan kurashdamiz, dasturimiz davom etadi. O'tgan ko'rsatuvlarimizda sizga AQSh Kongressi kutubxonasi haqida hikoya qilganmiz, uning dunyodagi eng boy arxivlardan biri ekani haqida har holda eshitgansiz. Bu safargi dasturimizda bu kutubxonadagi o'zbek manbalar bilan tanishmoqchimiz. AQSh Kongressi kutubxonasi Amerika ovozidan 2 ko'cha narida joylashgan. Vashingtondagi aksariyat federal binolar kabi qadimiy yunon me'morchiligi stilida qurilgan. 19. asr boshida ochilgan kutubxona 1981-yilga borib 3 binoni o'z ichiga oladi. Bu nafaqat ilm dargohi, balki Vashingtondagi sayyohlik manzillaridan biri hamdir. Kutubxona arxitekturasi hamda muzey kabi ko'rgazmalariga qo'yilgan tematik eksponatlar shaharni tomosha qilishga kelgan ko'plab turistlar diqqatini o'ziga tortadi. Kutubxonada saqlanayotgan 164 milliondan ziyod predmetlardan salkam 40 millioni 470 tilda yozilgan kitoblar va boshqa turdagi bosma materiallar, 70 milliondan ziyodi qo'l yozma, millionlab fotosuratlar. Ular orasida Turkiston va mintaqaning undan oldingi tarixiga oid mana shunga o'xshash tasvirlar ham bor. Ularni kataloglashtirish bilan 1991-yilda ishga kelgan John Wicks shug'ullanadi. In this particular section, the Middle East section, we have Yaqin Sharq bo'limida bir necha tillarda materiallar, jumladan lotin, kirilcha va hatto arabcha yozuvdagi o'zbek materiallari bor. Turkshunos mutaxassis yaqinda Markaziy Osiyoda bo'lib, kitoblar va suratlarda ko'rgan manzaralarni, ko'plab amerikaliklarga sirligicha qolayotgan diyorlarni o'z ko'zi bilan ko'rishga muvaffaq bo'ldi. I was a Peace Corps volunteer in Turkey. Tinchlik korpusi ko'ngillisi sifatida Turkiyada ishlaganman. So'ng AQShga qaytib borib, xalqaro aloqalar, Turkiya va Yaqin Sharq bo'yicha Amerika universitetida magistraturada o'qidim. Kongress kutubxonasiga ishga kirishdan oldin ko'p yil Turkiy uyushma bilan hamkorlik qildim. Turkiya va Markaziy Osiyo meni doim qiziqtirib kelgan. John Wicks yoz boshida Markaziy Osiyoga o'z hisobidan borib keldi. Tarixiy obidalar, bozorlar, milliy liboslar, madaniyat meni o'ziga rom qildi, deydi. Kutubxonaga borganimda mutaxassis mikrofilmlarni kompyuterga tushirayotgan edi. O'zbekistonda chiqadigan gazetalar mikrofilmlarga ko'chirilgan. 1940-1950 yillarda nashr etilgan gazetalar ham bor. Bu o'sha davr bo'yicha izlanish olib borayotgan tadqiqotchilarga qo'l keladi. Kutubxona O'zbekistonda chop etiladigan kitob va gazetalarni qanday qo'lga kiritadi deb o'ylayotgan bo'lsangiz kerak. Nashrlarni asosan sotib olamiz. Ularni biz bilan ishlaydigan bir shirkatga buyurtiramiz. Ba'zida kitoblarni odamlarning o'zi olib keladi, hadya qilishadi. Ba'zida almashinuv dasturi orqali parlament hujjatlarini ham olib turamiz. O'zbek tilidagi materiallardan tashqari O'zbekistonga oid xorijiy tillardagi ko'plab materiallar mavzuga qarab kutubxonaning turli bo'limlarida, har xil joylarda saqlanadi. Kongress kutubxonasining veb-saytida qidiruvga O'zbekiston so'zini kiritganimizda 10 mingdan ortiq natija chiqdi. Shulardan salkam 8300tasi kitob va boshqa turdagi bosma materiallar. Turli soha mutaxassislari, tadqiqotchilar, jurnalistlar, talabalar kutubxonada izlanish olib boradi. O'zbek kolleksiyasi bilan ishlash uchun ayniqsa ko'p aspirantlar keladi. Vashingtondagi George Washington universitetida xalqaro aloqalar bo'yicha kuchli dastur bor. Boshqa universitetlardan ham tadqiqotchilar kelishadi. Maryland shtatidagi Montgomery kollejidan o'zbekistonlik bir talaba bo'limimizda amaliyot o'tagan. Ko'plab o'zbek materiallarini ro'yxatga olishda yordam berdi. Ayniqsa kirill yozuvida bitilgan o'zbekcha materiallarni O'zbekiston haqida bitilgan rus tilidagi materiallardan ajratishda ancha ko'maklashdi. John Wicks yoz boshida Washingtonga tashrif buyurgan Xiva hokimining kutubxonaga qilgan hadiyasini ko'z-ko'z qildi. The mayor of Kiva, Men Kiva ko'chalarini aylanayotgan bir paytda Erkin Yoqubov shaharning yog'ochga o'yib tushirilgan go'zal manzarasi maketini kutubxonaga sovg'a qildi. Maketda tasvirlangan ko'chalarni suratga olgan ekanman. Bu suratlarni keyinchalik hokimga yubordim.
Jon Viks O'zbekistondagi kutubxonalar bilan almashinuv dasturlarga qiziqish borligini aytadi. Bunday dasturlar bilan odatda Amerika kutubxonalar uyushmasi shug'ullanadi. Mutaxassis kelajakda Kongress kutubxonasi yo'llanmasi bilan mintaqaga yana safar qilishni orzu qiladi. Odil Rozaliyev Washingtondan Amerika ovozi televideniyasi uchun. Ko'rsatuvimiz boshida aytganimdek, yozda har ikkinchi kun mana shunday yomg'ir dunyoning bu tarafida. Umid qilamizki, ko'rsatuvimizni miriqib tomosha qilyapsiz. Eslatib o'taman, biz yoritayotgan mavzular bilan ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda, xususan YouTube kanalimizda, shuningdek saytimiz amerikaovozi.com'da bir dunyo material bor. Istagan paytingizda tomosha qilishingiz, tinglashingiz, o'qishingiz mumkin. Shuningdek, sizning fikr va mulohazalaringizga ham intizormiz. Bu ko'rsatuvimiz esa davom etadi.